Assalomu alaykum aziz atomichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Mana yuzim doim roliklar tayyorlaganimda yaltirab, juda ham chiroyli bo'lib turadi. Bu yaltirash nimadan? Nima uchun yuzimga unchalik ajin degan narsa ko'rinmaydi? Sababi, men yuzimni yuvganimdan so'ng albatta birinchi losyon Absolut losyonini suraman. Absolut losyoni yuzimni doimiy ravishda namlantirib turadi. Tashqaridan kelayotgan quruq havoni o'ziga yaqinlashtirmaydi, ajinni keltirmaydi. Bu losyonning ko'rinishi mana bunday holatda. Absolut losyon. Bu losyonni surgandan so'ng men Health Glove zashitasini ishlataman. Bu Health Glove zashitani mana bunday ko'rinishda birinchi yuzimga suraman va 5 minutdan so'ng yana bir marta yuzimga suraman. Jami 2 marta yuzimga surib, bo'lganimdan so'ng Absolut tonalka ishlataman va yuzimga mana bu mineralli pudra yoki hali men uyimda tashab keldim. Absolut kollagen kushon. Tilla kukuni purkalgan absolut kollagen kushon ishlataman yoki mana bu mineral kushonni ishlatamanda. Ustidan mana bu rozerayn ishlataman. Albatta rozerayn ishlataman. Chunki bu yuzimdagi tonalka va kollagen kushonlarni o'z ichiga yaxshi yeyilishiga yordam beradi va yuzni doimiy namligini saqlab turadi. Buni ustidan maska taqsangiz, umuman maska tonalka maskaga umuman yopishmaydi. Yana ham yuzni yaltiratib turadi. Iforiyam shunaqa zo'r bu rozerayn misti ayollarimiz yuzini yaltiratib sog'lom nur sochishiga yordam beradi. Atomiy parfyumeriyalari o'zi bilan natural ximikat aralashmagan, kofein aralashmagan eng zo'r, eng oxirida ishlatiladigan rozerayn spreylari. Barchangizga mana shu namlikni saqlab turuvchi, ajinlarni keltirmovchi rozerayn spreylarini tavsiya qilaman.